Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke davrida birinchi islomga da'vat qilgan paytlarida insonlar ikki xil toifaga bo'linishardi xolos. Musulmon bor edi, kofir bor edi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemni tasdiqlagan Allohni bir payg'ambar sallallahu aleyhi ve sellemni o'kishi rasuli deb bilgan bir toifa, bir jamoa insonlar va uni inkor qilgan, uni rad qilgan ikkinchi toifa, ikkinchi jamoat bor edi. Demak, insonlarning sinfi ikkita edi. Yo musulmon, yo kofir. Undan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh subhanahu va taoloning amriga, Allohning buyrug'iga ko'ra Makka'dan Madinaga ko'chib o'tdilar. Keyin Islomda yangi davr boshlandi, Madina davri. Madina davrida Islom taraqqiy topdi. Islom yoyilishlikni boshladi. Musulmonlarning soni, musulmonlarning adadlari ziyoda bo'lishlikni boshladi. Va shu bilan birgalikda endi 3-chi toifa ham paydo bo'ldi. Musulmon kofirlar bilan bir qatorda endi munofiqlar toifasi paydo bo'ldi. Munofiqlar toifasi. Munofiqlar shunday insonlarki, ular tashqi ko'rinishdan, zohirdan, tashqaralaridan islomni izhor qilishadi, islomni ko'rsatishadi. Amanna billah, biz Allohga iymon keltirdik. Siz Allohning rasulisiz, deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga shahodat berishdi. Lekin ichlarida islomdan hech narsa yo'q edi. Demak, mana shu 3-chi toifa ham paydo bo'ldi, munofiqlar. Ha, bularning boshlari Abdulloh ibn Ubay ibn Salul, munofiq. Buni misoli, demak, Abdulloh ibn Ubay ibn Salul. Ular zohiran musulmon bo'lib yashayverishardi, lekin ichlarida, botinida islomdan asar ham yo'q edi. Endi undan keyingi davr va bizning davrlarimizga kelib turib, endi yana bir toifa paydo bo'lganki, biz musulmonmiz deymiz va islomni hamma buyruqlarini to'liq bajarmaymiz. Yashashligimiz go'yo munofiqlarning hayotiga o'xshab ketadi. Lekin munofiq haqiqiy munofiqlardan farqli o'laroq biz hatto o'zimizni ham aldaymiz. Haqiqiy munofiqlar ular go'yo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni va o'kishni atroflaridagi musulmonlarni aldash uchun shu ishni qilishardi. O'zimiz musulmonmiz deyishardi-da, lekin musulmon bo'lmagan edi. Endi bugungi kundagi munofiqlik shu darajaga yetdiki, insonlar "Men musulmonman" deydi. "Men islomdaman" deydi, "dindaman" deydi. Lekin hayotini qaraydigan bo'lsak, islomdan asar ham yo'q. Islomda yashamayapti. Bu munofiqmi desangiz, "Yo'q, men iymondaman" deydi. "Men islomdaman" deydi. "Sen kofirmisan?" "Yo'q, men kofir emasman." Ichida ham xuddi shu gapni gapiradi. Lekin amal endi islomga muvofiq emas. Go'yoki bu 4-chi bir toifa bo'ldi. 4-chi bir toifaga o'xshab yashashlik bo'ldi. Buni eng xatarlisi, buni eng yomonligi bunday insonlar hatto o'zini ham aldayapti. Ertaga Alloh subhanahu va taologa yo'liqqan paytimizda dunyoni ham o'tkazib qo'ygan bo'lib, oxiratni ham yutqazib qo'ygan bo'lib, Allohga yo'liqamiz, Alloh saqlasin. Shuning uchun dinni har bir xabari biz uchun eng muhim xabar hisoblanadi. Dindan deb turib biron bir gap gapiriladigan bo'lsa, shu gapni orqasida Qur'on va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislari turadigan bo'lsa, endi bizda ixtiyor qolmaydi. Menimcha ja unchalik emas, men o'ylashimcha, men tushunishimcha degan so'z mumkin emas endi. Bu domla aytaveradi, bular gapiraveradi. Aslida bunday emas. Aslida mana bunday deb turib o'zimizni tabiatimizga to'g'irlash, o'zimizga moslashligimiz bizni yo'ldan chiqazadi. Bizni boyaga aytganimiz 4-chi toifadagi insonlar qatorida bo'lib qolishligimizga sababchi bo'lib qoladi. Biz o'zimizni ham aldaymiz, sarobni orqasidan ergashib yuramiz. Na dunyoni bir qoyillatib dunyoda yashayapmiz, va na ertaga Alloh subhanahu va taolaga yo'liqqan paytimizda biron bitta yaxshilikka, biron bitta xayrotga erishamiz. Alloh bu narsadan hammamizni saqlasin.